Aytishlariga qaraganda 1973 yilning 20-iyulida Gonkongda to'satdan olamdan o'tgan Bryus Lining o'limi jahondagi eng sirli o'limlar qatoriga kirar ekan. Faktlarga yuzlanadigan bo'lsak, Bryus vafot etgan kuni sevgilisi, aniqrog'i o'ynashi Betty Ting Payning uyida bo'lgan. Bryusning qonuniy xotini sanalgan Linda Lee erining o'limiga darrov ko'nikib qo'yavergan. Yanada aniqroq aytadigan bo'lsak, u hech kimdan Bryus Lining o'limida shubhalanmagan. Betty Ting Payning gapiga ishonadigan bo'lsak, u bosh og'rig'iga qarshi dori iste'mol qilgani uchun birdan miyasiga qon quyilib vafot etgan. Bryus Lining o'limi haqidagi birinchi xabarni Betty Ting Pay olib borgan, kasalxonadagi shifokorlar emas, Bettyning o'zi bilgan. Sababi Bryus Lining kasalxonaga olib borishganda u allaqachon bu olamni tark etib bo'lgan ekan. Buyuk aktyorning o'limini ko'pchilik ikki xil taxmin bilan esga oladi. Birovlar uni haliyam tirik dushmanlardan qutulish uchun o'z o'limini soxta ravishda rejalashtirgan desa, yana birovlar uni Xitoylik Triada nomli jinoiy guruh o'ldirganligiga ishonadi. Shu kabi dunyo tarixida, aniqrog'i yulduzlar tarixidagi eng sirli o'limlarni turfa olam bugungi videorolikda sizga taqdim qiladi. Marhamat, tomosha qiling. Bryus Lining o'g'li Brandon Lining o'limi ham otasiniki kabi hozirgi kungacha sirligicha qolmoqda. Agar bilsangiz, Brandon Lee Qarg'a filmini oxirgi kadrlarni suratga olayotganda syomka maydonida olamdan ko'z yumgan. Bunga asosiy sabab esa aktyor Michael Massining Brandonga qarata 44 kalibrli to'pponchadan uzgan o'qi bo'lgan. Endi fakt. 1993 yilning 31 mart kuni Brandon Lee 28 yoshda. Syomka maydoni. Filmda unga qarata o'q otilishi kerak bo'lgan sahna mavjud. Shu kuni unga otiladigan to'pponchani hech kim tekshirmagan. Undan haqiqiy o'q otilmagan bo'lsa-da, baribir Brandonga qornidan og'ir jarohat yetadi. Shifoxonada 5 soatlik operatsiyadan keyin Brandon Lee ko'p qon yo'qotgani sababli vafot etadi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, uning o'limi ham hozirgacha sirli sanaladi. Sababi otasiniki kabi Brandonning ham o'limida hech kim aybdor qilinmaydi. Yo'yoki shunday bo'lishi kerak bo'lgan, shunday bo'ldi. 20-asrning ehtiros va go'zallik ramzi sanalgan Marilyn Monroe'ning o'limi bugungi biz aytadiganlarimiz ichida eng sirlisi hisoblanadi. Endi faktlarga to'xtalsak, Marilyn Monroe 1962 yilning 5 avgustida, aniqrog'i 4 avgustdan 5 avgustga o'tar kechasi o'z uyida, yotoqxonasida bu olamni o'ta sirli ravishda tark etadi. Uning o'limiga asosiy sabab qilib Marilyn Monroe'ning ko'p uyqu dorisini iste'mol qilganini ko'rsatishgan. 1962 yil 5 avgust. Marilyn Monroe'ning yotoqxonasi. Uning stol ustida bir qancha dorilar yoyilib yotardi. Telefon go'shagi esa polda. Politsiya uning uyiga kirib borganda biz hozir tilga olgan vaziyat ko'zga tashlangan. Aktrisaning o'limidan keyin amerikalik jurnalistlar uning to'satdan o'limida keyinchalik otib o'ldirilgan Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jon Kennedyni ayblashadi. Sababi Marilyn Monroe bir vaqtning o'zida ham Jon Kennedy, ham uning akasi Robert Kennedy bilan sevishib yurgan degan taxminlar bor. Bu gap so'zlarni bosti-bosti qilish maqsadida Amerika maxfiy xizmati shunday qarorga kelgan va uni o'ldirgan degan taxmin ham yo'q emas. Shunday ekan, aktrisaning uyqu dorisini atayin ko'p iste'mol qilganiga ishonish qiyin. Yana bir shunga o'xshash sirli va fojiaviy o'limlardan biri 1977 yilning 16 avgust kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Memphis shahrida sodir bo'lgan. Aynan shu kuni dunyo bo'yicha rok qiroli Elvis Presley o'z uyida, vannaxonada o'lik holda topiladi. Uning o'limida ham hech kim aybdor sanalmaydi. Elvis kunduzi soat 14:00 da olamdan o'tgan. U bu paytda vannaxonada kitob o'qiyotgan bo'lgan. Shifokorlarning aytishiga qaraganda Elvis Presley ham Marilyn Monroe kabi juda ko'p miqdorda uyqu dorisini ichganmish. Biroq o'z-o'zidan savol tug'iladi. Kunduzi rok qiroliga uyqu dorisining nima keragi bor? Presleyning xotini erining o'limidan keyin ommaviy axborot vositalari xodimlariga shunday intervyu bergan. Erim Elvis uyqu dorisi ichmasdan uxlolmasdi. U meni ham shunday dorilarga o'rgatib yuborgandi. Yaxshiyam men tashladim. Ammo Elvis bu uyqu dorilaridan kecha olmadi. Lekin nima uchun u kunduzi dorisini iste'mol qilganini tushunolmadim. Mana sizga sirli o'lim.
1980-чи йилнинг 8-декабрида Америка Қўшма Штатларининг Нью-Йорк шаҳрида отиб ўлдирилган афсонавий Битлз гуруҳининг асосчиси Джон Леннннинг ўлими бугунги видеоролигимизни якунлаб беради. Энди асосий фактларга ўтамиз. Джон Леннн ўз уйининг олдида хотини билан келаётганда ўз қўли билан дастхат берган ашаддий мухлиси Марк Дэвид Чемпон томонидан отиб ўлдирилган. Қотилдан nega unday qilganini, nima sababdan mashhur qo'shiqchini otganini so'rashganda, u tilini ichiga yutib, bilmayman degan javobdan nariga o'tmagan. U Jon Lennonga bir emas, 5 marta o'q uzgan. Shundan 4tasi Lennonga aniq tekkan. Kasalxonaga Lennonni olib borishganda, u juda ko'p qon yo'qotib bo'lgan edi. Shu sabab shifokorlar uning hayotini saqlab qolish olmagan. Biroq nima sababdan u otilgani hozirgacha mavhumligicha qolmoqda. Qotil Mark David 1980-yilning 8-dekabridan to bugungi kungacha Nyu-York qamoqxonasida hibsda saqlanadi. Unga sud umrbod qamoq jazosi tayinlagan. Turfa olamda qoling, eng qiziq ma'lumotlar oldindan.